Assalomu alaykum hamma-hammaga hurmatli obunachilar, aziz vatandoshlar. Bugun Ro'za-i Ramazon oyining oxirgi kunidamiz. Juda ham yaxshi kunda turibmiz. Sizlar uchun bitta yaxshi mulkni ko'rsataman. Bu mulkimiz asosan hammaga to'g'ri keladi, hammaga. Tadbirkordan boshlab doktorgacha deymizmi, quruvchigacha deymizmi, hammasiga to'g'ri keladi. Chunki lokatsiya shunchaki bomba, do'stlar. Bitta lokatsiyani ko'rsating. M39 yo'li, katta trassa, ya'ni Toshkent trassasi bo'ladi. Toshkentga ketish yo'li. To'g'rimizda Charxpalak choyxonasi va magazinlari joylashgan. Shunda bu tomonni ham ko'rsating, Toshkentga ketish yo'lini. Toshkent Ulug'bek. Mana lokatsiya mana shu joyda joylashgan. Do'stlar, 24 sotix yer maydoni binolari bilan birga sotuvda. Marhamat, binoni ko'rishimiz mumkin. Tushunarliroq bo'lish uchun mana shu oq devordan, zabordan boshlanadi va bu tomonni ko'rsating. Mana shu devor zaborgacha katta mashinalar turibdi yerda. Mana shu yergacha bo'ladi. Demak, binoimizda oldida juda ham ko'p yashil hudud qilingan, ya'ni daraxtlar ekilgan. Bu binoni restoran, kafe yoki boshqa biznes turidagi bizneslarni qilish mumkin. Masalan, kimdir shifoxona, ya'ni balnitsa qilmoqchi bo'lishi mumkin. Kimdir maktab qurmoqchi. Har qanday biznesga to'g'ri keladi, lokatsiyasi yaxshi joyda joylashgan. Agar qiruvchilar qiziqayotgan bo'lsa, kamida 10 ta tanqal tushadi mana shu yerdan. Narxi shokolad narxi sotiladi. Hozir ichkaridan bitta tomosha qilamiz, narxini video oxirida aytaman. Videoni oxirigacha tomosha qiling, chunki ko'rsatadigan binolarimiz juda ham ko'p. Ketdik. Hurmatli obunachi, agar siz oshxona biznesini yo'lga qo'ymoqchi bo'lsangiz, deyarli hamma sharoitlar qilingan. Mana shu Charxpalak oshxonasiga siz bemalol raqobatchi bo'lishingiz mumkin. Chunki yon atrof juda ham ko'rinishi yaxshi va yo'ldan har qanday o'tayotgan yo'lovchi sizning mehmoningiz bo'lishi mumkin. Marhamat, ichkarini ham bitta ko'rsataman. Ichkarida ham yaxshigina bizneslarni qilish mumkin. Bismillah. Demak, binoning ichkari tomonidan ham siz yozgi restoran yoki yozgi oshxona qilib foydalanish mumkin bo'ladi yoki boshqa biznesni ham qilsangiz bo'ladi bu yerdan. Xullas, balkim kimdir ishlab chiqarish biznesini yo'lga qo'ymoqchi, bemalol to'g'ri keladi. Xo'p, yon atrof o'ralgan, suv, gaz, sveta muammo yo'q, hujjatlar tayyor, hujjatlar notariusga tayyorlab qo'yilgan va bu yerda yana ikkita nima deymiz? Garaj desak bo'ladi, umuman bino desak bo'ladi, marhamat. Mana oshxona uchun tayyorlangan zontiklar ham bor ekan bu yerda. Xo'p, mana bu xonalarni bitta-bitta ko'rib chiqamiz endi. Juda ham xona ko'p. Agar restoran qilmoqchi bo'lsangiz, xonalar alohida qilingan, ya'ni zallar, banketni zal uchun alohida xonalar bo'ladi. Bitta remont qilib olish kerak, korobka holatda xonalarimiz. Marhamat, navbatdagi xonalarga o'tamiz. Klad deymiz, ombor xona deymiz, bemalol foydalanish mumkin. Mana shunday. Xo'p, bu tomondagi xonalarni ham ko'rib chiqamiz. Demak, oyoqdagilar sizlashga qilingan, bu yerda podvalga tushish joyi ham bor. Biz endi podvalni ko'rib o'tirmaymiz. Va mana bu yerdan xonalarni ko'rib chiqamiz. Bu yerda alohida xonalar qilingan. Xonalarga bo'lingan alohida va bu tomonda ham xona bor. Mana eshiklar qo'yilgan har bir xonaga tashqaridan chiqish, kirish eshiklarimiz. Bemalol bu yerdan ham kirib chiqsak bo'ladi. Fotologlar gipsokartonni shakl qilingan bitta malyarni kirgizib, bitta освежит qilamiz. Tayyor. Xo'p, bu yerda ham ikkita xonalar bor. Shuni ham ko'rsataylik birdaniga, keyin narxlar bilan tanishtiramiz. Xo'p, bu yerda qarovul xona qilingan va bu tomonda yana bitta katta zal bor. Bu katta zalimizga tashqaridan kirish eshigi hozir yopiq ekan, chunki ochib ko'rsatmoqchi edim. Tashqaridan kirsak bo'ladi. Do'stlar, bu binoimizda fasad qismini tushuntirib o'taman. Alikafon qilingan to'liq, sokillarimiz esa granit bo'lgan. Ko'rganingizdek, biznes uchun yaxshi lokatsiya, yaxshi bino. Shunda olib soqqani qilish kerak bo'ladi. Manzilni to'liq tushuntirib o'taman. Samarqand shahar Jomboy hududi yoki Samarqand viloyati Jomboy tumani bo'ladi. Shundoq katta trassani bo'yida joylashgan M39 yo'lida. Ya'ni Toshkentga qatnaydigan ko'cha bo'ladi. Bu mulkimizga 250 ming dollar pul so'ralyapti. Umumiy maydoni 24 sotixdan iborat. Bu yana oxirgi baho emas, yana kelishtirib beriladi. 250 ming dollar savdosi bor. Mulk egalarining raqamini yozib qo'yamiz. Bemalol telefon qilib barakani qilish mumkin.
Agar ushbu bino kimgadir qiziq bo'lsa, telefon qilamiz yoki biznesmen aka-ukalarimizga, opa-singillarimizga ushbu videoni jo'natib qo'yamiz. Hammaga rahmat, hammaga chiroyli mulklarni nasib qilsin.